Stockgolm muhandisligi va raqamli texnologiyalar sohasida takomillashtirish ishlari boshlanmoqda. Olmaloq shahridagi Missis Milliy tadqiqot texnologiya universiteti filialida Gipratsvetmet aksiyadorlik jamiyati bilan hamkorlikda ilmiy ta'lim va loyihaviy markazning tantanali ochilishi bo'lib o'tdi. Mazkur sohadagi bir qator Rossiya kompaniyalarining vakillari hamda O'zbekiston tog'-metallurgiya korxonalari vakillari maxsus raqamli geologiya sinfining ochilishi haqida e'lon qilishdi. Ushbu sinfda GIS-Geonics nomli 3D dasturi o'zlashtiriladi. Aynan mazkur dastur yordamida respublikamizning geologiya sohasi raqamlashtirilishi ko'zda tutilmoqda. Keling, bu qanday amalga oshirilishini bilib olaylik. Rossiyalik mutaxassislar bilan hamkorlik to'g'risidagi muzokaralar 1.5 yil avval boshlandi. Ammo pandemiya sababli mazkur jarayonga o'zgartirishlar kiritildi. Keyinchalik Missis va Rostex korporatsiyasining tarkibiga kiruvchi Gipratsvetmet aksiyadorlik jamiyati injenering kompaniyasi o'rtasida hamkorlik to'g'risidagi memorandum imzolandi va buning natijasida mana shunday markaz paydo bo'ldi. Viagen mutaxassislari tomonidan ishlab chiqilgan GIS-Geonics raqamli mahsulot esa tezkor rejimda amaldagi va istiqbolli konlarning 3D modellarini yaratish va karyerlarda tog'-kon ishlarini samarali rejalashtirishga imkoniyat beradi. Mazkur innovatsion texnologiya hozirgi kunda ushbu sohada eng so'nggi ishlanma hisoblanadi. Uning analoglari bor albatta, lekin ulardan ushbu tizimning farqli jihatlari nimadan iborat? Biz ishlab chiqarishga yaqinmiz, boshqa paketlar esa resurslar modellarini yaratishga ixtisoslashgan. Biz berayotgan imkoniyatlar ancha kengroq. Bizda portlashlarni modellashtirish, burgilashni loyihalashtirish mavjud. Bu bizning raqobatbardosh afzalligimizdir. Endilikda ushbu maskanda professor va talabalar tayyorgarlik ko'rishadi. Xo'sh, ular ushbu yangilikni qanday qarshi olishdi? Мы можем уже заранее знать, спроектировать, спланировать. Biz oldindan rejalashtirib, loyihalashtirishimiz mumkin. Masalan, bu yerda relief ko'rsatilgan. Barcha ma'lumot va koordinatalarni kiritib bo'lganimizdan keyin, ularni kompyuter proyeksiyasiga o'tkazamiz. Shundan so'ng bo'lajak harakatlarimizni anglab yetishimiz mumkin. Faqat ushbu tizimga xos portlash ishlariga kelsak, ularni modellashtiramiz. Shundan keyin kelgusi harakatlarni belgilab olamiz. Qo'llanishda tizim juda ham sodda. Qisqa muddat ichida ma'lum maydonning afzalliklarini bilib olamiz. Bu jarayonda vaqtimiz va resurslarimiz tejaladi. В более короткие сроки мы можем узнать преимущества там того или иного участка. Ushbu texnologiya keyinchalik inson o'rnini bosa oladimi? Многие заявляют, что мы заменяем человека. Мы говорим, что человека inson o'rnini hech narsa bosa olmaydi. Mutaxassis ko'proq muhandislik g'oyalar ustida ishlashi uchun uni doim qaytariladigan harakatlardan ozod qilish mumkin. Bunday paketlarning asosiy vazifasi tartibga solish, barcha variantlarni hisoblab chiqish. Lekin yakuniy qarorni albatta inson qabul qiladi. Markaz talabalarini tayyorlash bilan cheklanib qolmas ekan. Kelgusida bu yerda soha mutaxassislarini qayta tayyorlash ham ko'zda tutilgan. Filialimizda ochilgan ilmiy tadqiqot va ta'lim markazining asosiy maqsadi bu respublika uchun konchilik geologiya sohasidagi yetuk bilimga ega bo'lgan mutaxassislarni tayyorlashdir. Shu bilan bir qatorda shu markazda hozirgi kunda ishlab chiqarish korxonasida ishlaydigan injener-texnik xodimlarni ham foydali qazilmalarni topish, ularningdagi qimmatbaho moddalar miqdorini aniqlash va shu foydali qazilmalarni ishlab chiqarishga jalb etish samaradorligini aniqlash uchun malaka oshirishga yo'naltirilgan shu markaz. Matbuot anjumanida esa rossiyalik mutaxassislar Viagen instituti tarixi va faoliyati haqida batafsil ma'lumot berishdi hamda barcha savollarga javob berishdi. Dastur yordamida bir qator turli vazifalarni bajarish mumkinligi haqida aytib o'tildi. Tomonlar ishlanmalar tizimining yangi ilmiy amaliy rivojlanish yo'nalishiga zamin yaratishiga ishonch bildirishdi. O'zbekiston hozirgi kunda GIS-Geomics tizimi joriy qilinadigan Markaziy Osiyodagi yagona davlat ekanligini ta'kidlash joiz.